Yaqında UzAuto Motors 1-mahalli Chevrolet Tracker 2023 krossoveri sotuvi boshlangani haqida e'lon qildi. Va 30-avgustdan boshlab avtomobil sotib olmoqchi bo'lgan va ushbu modelga qiziqqan har bir kishi test drive'dan o'tib, xarid shartnomalarini imzolashmoqda. Darvoqa, sotuv boshlanishining o'zidayoq 7471 ta shartnoma imzolangani iste'molchilar orasida mahalliy mahsulotga bo'lgan talab naqadar yuqori ekanligini yana bir bor ko'rsatib turibdi. Dastlabki avtomobillar UzAuto Motorsning dilerlik markazlariga yetkazildi. Ular sinov o'tkazildi va sotuvga tayyorlandi. Barcha kerakli jarayonlardan so'ng xaridorlar o'zlarining yangi Chevrolet Tracker 2023 ruliga o'tirdilar. Onlayn rejimda shartnoma tuzayotganda shartnomani 1 daqiqada olish mumkin. Men 4-qatorda edim. Men ertasi kundayoq to'liq o'qilganman. Barcha statuslar avtoulovni yetkazib berishning barcha bosqichlarini ham onlayn ko'rish mumkin. Chevrolet Tracker 2023 1.2 hajmli aylanma harakatda 190 Nm va 132 ot kuchi quvvatiga ega zamonaviy 3 silindrli dvigatel, 6 pog'onali avtomatik uzatmalar qutisi va aralash siklda tejamkor yoqilg'i sarfi 100 km uchun 6.9 litr. Shahar tashqarisidagi yo'lda harakatlanish 100 km uchun 5.6 litrni tashkil etadi. Avtomobil egalari esa Chevrolet Tracker 2023 ning o'ziga xos xususiyatlari haqida o'z fikrlarini bildirishdi. Для меня лично как для водителя это Шахсан менге хайдоучи сифатида мультирул, круиз контрол ва климат контрол борасида кўп нарса электронлаштирилгани маъқул бўлди. Бундан ташқари автомобилнинг оптика ёритиш тизимлари ҳам диодлаштирилган, ўта қулай ва хавфсизликка ҳам катта эътибор қаратилган. Аниқроғи хавфсизлик ёстиқчалари ҳам 6-тага етган. Xaridorlar zamonaviy avtomobilning yuqori texnologiyali interyeri va dinamik ko'rinishini alohida ta'kidlab o'tishdi. Men mashinaga 30-avgust kuni 2020-yil kuni dogur olib, test drive'dan o'tib, mashinaga to'liq qildim. Tracker premier komplektatsiyasiga 9-sentabr kuni 10 kun muddat ichida, qisqa muddat ichida mashinamni menga salon xodimlari chaqirib, taqdim etishdi. Men mashinani qolgan pulini to'lab, mana bugun olib ketyapman. Xudoga shukr, mashina zo'r, yoqdi menga. Eslatib o'tamiz, Chevrolet Tracker 2023 avtomobilini faqat UzAuto Motors rasmiy saytida ko'rsatilgan dilerlik markazlaridan xarid qilishingiz mumkin.